yoshda kelajak uchun go'zal rejalar tuzdik. 17 yoshda kelajak uchun jang qildilar. Baxt haqida xayollar surdik. Baxt uchun qo'llariga qurol oldilar. Yaqinlarimiz xursandchiligi uchun muvaffaqiyatlar sari intildi. Yaqinlar hayoti uchun yarador bo'ldilar. Jisman xasta bo'ldilar. Qurbon bo'ldilar. Bugun hayotimiz go'zal. Tunlarimiz osoyishta. Kunlarimizda quvonch bor, farovonlik bor, xotirjamlik bor. Ular tufayli.